Bugün barcha davlat idoralari vakillari mahallabay o'rganishlarda fuqarolarning murojaatlarini qabul qilyapti. Uning yechimini ta'minlamoqda. Adliya organlari ham xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan tamoyil asosida aholining huquqiy bilimini oshiryapti. Mavjud qonunlar, me'yoriy huquqiy hujjatlarning mazmun mohiyatini targ'ib qilishmoqda. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi tomonidan ham bu yo'nalishda salmoqli natijalarga erishilyapti. Har bir mahalla fuqarolari yig'inlari kesimida fuqarolarga huquqiy maslahat berilmoqda. Murojaatlar bilan ishlash tizimida ish olib borilyapti. Navbatdagi ana shunday targ'ibot tadbiri Quyichirchiq tumani adliya bo'limi tomonidan Oydinobod mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etildi. Tadbir O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 16 maydagi 2022-2023 yillarda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarori ijrosiga qaratildi. Mas'ul idoralar xodimlari, mahalla faollari, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etgan tadbirda yoshlarning huquqiy saviyasiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillarga nisbatan huquqiy immunitetni shakllantirish, har bir shaxsda qonunlarga va odob-axloq qoidalarga hurmat, milliy qadriyatlarga sadoqat, huquqbuzarliklarga nisbatan murosasizlik hissini uyg'otish ishiga kompleks tarzda yondashish masalalari muhokama etildi. Tumanimizda 12 jinoyat sodir etilgan bo'lib, shulardan ikkitasi Oydinobod mahallasida sodir etilgan. Mahalladagi yoshlar o'rtasida huquqiy nigilizmga olib keladigan oqibatlar bo'yicha ularni jinoyatni bilgani holatda sodir etishi bo'yicha va uning oqibatlari jamiyatimizga yetkaziladigan zararlari bo'yicha ham bir nechta targ'ibot tashkilot ishlari amalga oshirilyapti. 13 mahalla qizil hududga tushgan bo'lib, o'sha 13 mahallaning 10tasida manzilli tarzda uyma-uy borgan holatda targ'ibot tashkilot ishlarini amalga oshirganmiz. Adliya bo'limiga 400 yaqin murojaatlar qabul qilingan bo'lib, murojaatlarning aksariyatlari kompensatsiya pullarini undirish bilan bog'liq, sudlarga da'vo arizalari kiritgan holatda ularning manfaatlarini himoya qilib, ularga yetkazilgan zararni qoplab berish choralari ko'rilgan. Tadbirkorlarimiz bilan alohida Telegram kanali ochilib, manfaatlari to'g'risida ularga tushuntirishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari Telegram kanalimizga ular tomonidan savollar bo'lyapti, savollarga o'z navbatida javoblar berilyapti. O'tgan davr mobaynida 30 tadbirkor fermerlarimiz manfaatlari himoya Shuningdek, tadbirda mahallalarda ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlariga imtiyozlar va moddiy yordam berish, nafaqa tayinlash, ishsizlikdan himoyalanish, vaqtinchalik bir martalik ish bilan ta'minlash, ijtimoiy yordam olish tartibi bo'yicha tushuncha berildi. Fuqarolarni qiziqtirgan savollarga javob qaytarildi. Oydinobod mahallamizda 1400 dan ortiq xotin-qizlar mavjud bo'lib, shulardan 57 nafari ayollar daftariga kiritilgan. Hozirgi kunda ayollar daftarimizda birinchi toifa ishsizlar toifasi bo'lib, mana shu ishsiz ayollarni o'zimizning mahalladagi bo'sh ish o'rinlari, vakant joylarga tavsiya etmoqdamiz va kiritmoqdamiz. 4-chi va 6-chi toifalarimizga bir martalik moddiy yordamlar ajratildi va bular aholiga tarqatildi. Boquvchisi yo'q bo'lgan ayollarimizni uylarini ta'mirlashga ham mablag'lar ajratilib boryapti. Biz o'zimizning mahalladan 2 nafar ayolni tavsiya etdik. Hozirgi kunda esa boquvchisi yo'q ayollarimizdan 4 nafariga ham bir martalik moddiy yordam chiqarildi. 1-chi va 2-chi guruh nogironligi bor va qaramog'ida nogiron farzandi va turmush o'rtog'i bor bo'lgan ayollarimizga ham tuman xotin-qizlar bo'limi va sektor tomonidan bir martalik moddiy yordam ko'rsatildi. Tuman adliya bo'limi tomonidan har doim sayyor qabullar bo'ladi. Mana shu bulardan adliya bo'limiga tushayotgan savollar va fikrlar bo'yicha majlislar o'tkazib boramiz har doim. Bugun ham jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha mahalla faollari o'rtasida yig'ilish o'tkazildi. Bugungi taraqqiyot barcha sohalarga zamonaviy axborot texnologiyalarini tatbiq qilishni, shaffof va sifatli davlat xizmatlari ko'rsatishni taqoz etyapti. Tuman davlat xizmatlari markazida ham fuqarolar uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Idoralararo integratsiya murojaatlarini qisqa muddat ichida ko'rib chiqish imkoniyatlari berilmoqda. Yakka tartibdagi tadbirkorman, Mashrab mahallasida joylashgan oziq-ovqat do'konim bor. Guvohnomamni muddati tugaganligi uchun bugun mana qaytadan qildirishga keldim. Mana muddatini uzaytirgani. Mana 15-20 minutlarda bir pasta qilib berishdi, ishim bitdi. Elektron imzo uchun ham kelganman avvallari. O'shanda ham tez bir zumda qilib berishgan. Uyda kadastrlarni qildirganmiz kelib. Avvallari tashkilotma-tashkilot yurardik hujjatlar to'g'rilashga. Hozir mana yaxshi sharoit. Bir joyda bir pasta ishimiz bitadi. Tadbirkorni vaqti tig'iz bo'ladi. Har doim ishimiz tez bitgani uchun xursandmiz. Mahallabay, xonadonbay o'rganishlar jarayonida ham xususiy biznesga ishtiyoqi yuqori bo'lgan fuqarolarning tashabbuslari qo'llab-quvvatlanmoqda. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 20 dekabrdagi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish va aholining daromad manbayini kengaytirishga doir qo'shimcha tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida davlat xizmatlari markazlari xodimlari xususiy korxonalarga yaqindan ko'makchi bo'lmoqda. Tuman
Qozog'istonning olis va chekka hudud aholisiga sayyor xizmat ko'rsatish tashkil qilingani tadbirkorlik subyektlari uchun qo'l kelmoqda. Ko'rpa yostiq chiqarish bilan shug'ullanamiz. Aholini to'rtta kam ta'minlangan oilalarda ish bilan ta'minlaganmiz. Hozirda ishlarimiz yaxshi ketmoqda. Yanada kengaytirish niyatlarimiz bor. Davlat xizmatlar markazi xodimlari mana hozirda kelib, tushunmagan narsalarimizni so'ramoqdamiz, tushuntirib berishmoqda. Oldin ham kelishgan, elektron kalit tashab ketishgan. Bugun endi kelishganda yana yo'l yo'riqlarini so'radik. Mana shu kengaytirmoqchi edik korxonani, o'shanga maslahat oldik. 22-yilda 98-ta yuridik shaxslar ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, ulardan 18-ta oilaviy korxona ro'yxatdan o'tgan. Har bir korxona bilan aloqada bo'lib, ularga sayyor tartibda xizmatlar ko'rsatib kelmoqdamiz. Undan tashqari biz ularga yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan foydalanishni o'rgatib kelmoqdamiz. Ya'ni elektron raqamli imzoni onlayn tarzda olish kerakligini, ro'yxatdan o'tish onlayn tarzda mumkin ekanligini o'rgatib kelmoqdamiz. Navbatdagi manzil non ishlab chiqaruvchi oilaviy korxona bo'ldi. O'zaro muloqotda tadbirkor faoliyatini kengaytirish istagini ma'lum qildi. Markaz xodimlari huquqiy maslahat berishdi. Oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanib, qolipli non ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kunda 25 dan ortiq do'konga non tarqatamiz. Birjaga un mahsulotlari o'tgandan keyin ozgina bizda tushunmovchiliklar bo'ldi. Shuni davlat xizmatlar ko'rsatish markazi bilan adliya bo'limi yordam berib, bizga qanday ishlash kerakligini tushuntirishdi. Hozirgi kunda birjani o'rganib chiqib, 20 tonna un har oy olib, qolipli non ishlab chiqaramiz. Bugun ham davlat xizmat markazi xodimlar kelishgandan keyin biz ishimizni kengaytirish haqida savollar berdik, tushuntirib o'tishdi. Me'yoriy hujjatlarga ko'ra, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida imtiyozli kreditlar yillik 14% stavkada ajratilmoqda. Mazkur kredit umumiy tartibda asosiy qarz bo'yicha 3 oydan 6 oygacha bo'lgan imtiyozli davr bilan 3 yilgacha muddatga taqdim etilmoqda. Chilonz tumanida ham aholi orasida bu borada huquqiy targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Oilaviy korxonalar safi kengayapti. Davlat xizmatlar markaziga kelishimdan maqsad o'z yakka tartibdagi tadbirkorlikdan endi hozir oilaviy qilib kengaytirmoqchiman tadbirkorligimni. Savdo sotiq bilan shug'ullangan edim, endi hozir oilaviy tadbirkorlik ochib, ishni kengaytirib yuritmoqchi edim. Murojaat qildim, hozir xudo xolasa yarim soatda ishim bitiradi. Mazkur qaror ijrosi bo'yicha tumanimizda 55 ta ziyod mahalla fuqarolar yig'inlari bo'lib, ushbu mahalla fuqarolar yig'inlarida targ'ibot tadbirlarini amalga oshirib kelmoqdamiz. Tumanimizda 2000 tadan ziyod tadbirkorlar bo'lib, ushbu tadbirkorlarning huquqlari, ya'ni mana shu qaror ijrosi bo'yicha ularga ajratilayotgan kreditlar, subsidiyalar bo'yicha har tushuntirishlar berib kelmoqdamiz. Tadbirkorlarni yiqqan holda hozirda 50 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazdik. Bundan tashqari qaror ijrosi bo'yicha limonchilik yo'nalishida 5 ta tadbirkorga, parrandachilik va baliqchilik yo'nalishi bo'yicha 10 ta tadbirkorga, 7 ta hunarmandga imtiyozli kreditlar olish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatilib, tushuntirishlar berildi. Bugun yurtimizda davlat xizmatlari ko'rsatish tizimi izchillik bilan takomillashtirilib, modernizatsiya qilinayotgani aholining hayot sifati, ishchanlik muhitini yaxshilashga, hududlarning investitsiya iqlimi va biznesni rivojlantirishga imkon yaratmoqda. Aholiga davlat xizmatlarining yuqori sifatda ko'rsatilishi, tezkorligi, shaffofligi, qulayligi mazkur sohada byurokratiya, sansalarlik va boshqa ma'muriy to'siqlarning oldini olmoqda. Toshkent viloyatidagi mavjud 22 ta davlat xizmatlari markazlarining deyarli barchasi yangidan qurildi. Chinoz tuman davlat xizmatlari markazi ham zamonaviy jihozlangan, keng va yorug' xonalarga ega bo'ldi. Kutish zallari, bolalar maydonchasi, o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish joyi, bank shoxobchasi, naqd pul yechib olish uchun qo'shimcha bankomatlarning o'rnatilgani mijozlarning mushkulini yengillashtirmoqda. Davlat xizmat markazi juda xalqqa qulaylik bo'ldi. Bu yoqqa bu yoqqa yurilmaydi. Kelishingiz bilan, navbatingiz bilan, hurmat, izzat bilan kutib olib, nima masalangiz bo'lsa yechib berishyapti. Ilgariga o'xshab, u yoqqa bor, bu yoqqa bor, u qog'oz ol, buni ol, unaqa narsalar yo'q. Uzoqdan bir hafta, 3 kun, 4 kunda o'sha javobini olasiz. Navaramga bugun bog'chasiga yo'llama olish keluvdi. Mana hozir olib qolishdi, Murod aka ertaga inniga SMS keladi. Xabarnoma keladi, borib yo'llamani olasiz deb yetishdi. Bu 2-3 kun uzoqda cho'ziladi. Hamma sharoitlar bor, konditsionerlar bor, qulayliklar bor. Rahmat kattakon. Chinoz tumani adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi xodimlari tomonidan fuqarolarimizga yanada qulaylik yaratish maqsadida fuqarolarning uylariga borgan holda sayyor xizmat ko'rsatiladi. Fuqarolar onlayn xizmatlardan foydalanish mumkin, ya'ni my.gov.uz interaktiv davlat xizmatlari markazidan bizdan o'tgan barcha xizmatlarni fuqarolar uyda o'tirgan holda
tizimdan onlayn foydalanish imkoniyatlari ham yaratib berilgan. Ham bunda fuqarolarga to'lovlar masalasida ham 10% chegirmalar e'lon qilingan. Fuqaro vaqtini behuda ketkazmaydi, kerakli vaqtini o'zini ishlariga sarflasa bo'ladi. Ham moliyaviy ham vaqtdan yuradi. Yil boshidan buyon davlat xizmatlari markazi tomonidan qariyb 10.5 ming yaqin davlat xizmatlari fuqarolarga ko'rsatib kelinmoqda. Chinoz tuman davlat xizmatlari markazi filiallari ham ochilgan. Bular Eshonobod filiali markazdan 30 km uzoqlikda va 25 km uzoqlikda Ongulyuz mahalla fuqarolar yig'inida Chinoz tuman adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi filiallari ham ochilgan. Fuqarolar bevosita markazga kelmasdan turib o'zi yashab turgan joylardan davlat xizmatlarini olishmoqda. Markazdagi o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish joylari internet tarmog'iga ulangan. Unda fuqarolar kompyuter savodxonligini oshirishi MyGovUz portalidan foydalanishi mumkin. Adliya vazirligi tizimida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatining yo'lga qo'yilishi o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Yuridik xizmatlar ko'rsatiladigan davlat idoralarining markazlarga yuboriladigan hujjatlari, loyihalarni huquqiy ekspertizadan o'tkazish va qabul qilish jarayonlarini elektron shaklga o'tkazuvchi elektron tizimi yaratildi. Ish yurituvi to'liq raqamlashtirildi. Qog'ozbozlikka barham berildi. 10 ta tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatib keldik. Shundan taxminan 5000 taga yaqin huquq ustidagi hujjatlar kelib tushdi. Shulardan 200 taga yaqini rad etildi. 30 taga yaqini salbiy xulosalar berildi. Ya'ni qonunchilikka nomuvofiq ravishda ishlab chiqilgani uchun. Buni doimiy ravishda adliya bo'limlariga taqdim qilib kelyapmiz. 1-avgustdan boshlab qo'shimcha 10 ta tashkilotga yuridik xizmat ko'rsatib kelamiz. Ko'rinib turibdiki, barcha sohalarda bo'lgani kabi adliya tizimida ham xalqimizni rozi qilishga qaratilgan ezgu va hayotbaxsh g'oyalar asosida ish olib borilmoqda. Bunday sa'y-harakatlar fuqarolarning huquqiy manfaatlarini himoya qilishga, aholining bandligini ta'minlashga, oilalarning daromad manbayini shakllantirishga, turmushini farovonlashtirishga xizmat qilmoqda.